Qadr ketdi, nomus arzon bo'lib qoldi. Orzu emas, shop shu maqsad bo'lib qoldi. Bir kunlik mazza deb umr sovurishar, ertangi kun haqida o'ylab ham ko'rishmas. Qo'lda dunyo esa xayolda, hamma mashhur go'yo o'zining hayotida, lekin ichishidan bombosh ko'ngillar, kulgu ortida yashirin minglab og'riqlar. Ota onaning so'zi eskilik emish, mehnat qilish esa qiyinchilik emish. Osongina bo'yin qidirar haqadam, lekin sabr degan so'z qolmagan hech ham. Ey yengilga kavlod, qayoqqa ketyapsan? Bir lazali havasha umrni biryapsan. Bugun kulib yursang, ertaga nima qoladi? Vaqt tepib ketganda armonim uyg'onadi. Ey yengilta kavlod, uyg'on endi bir o'z. Haqiqatdan qochish hech kimga emas najot. Inson degan nomni qadrlagin bugun, yurak bilan yashagin, soxta emas butun. Do'stlik ham manfaatga alashib ketgan, vafoning adri asta yo'qolib ketgan. Yuzma yuz kulishib ortan gap sotishar, shu bilan o'zlarini ahli sanashar. Ko'cha qahramoni bo'lish oson bugun, lekin oilasiga tayanch bo'lish qiyin. Ko'rinish ortidan yuguradi ko'pchilik, ichki dunyosi esa qolgan xarobalik. Kimdir ilm izlar, kimdir vaqtini yo'qar, kimdir kelajak ko'rib, kimdir umrini sotar. Tanlov har kimniki, yordam har kimniki, lekin natija bir kun taqillatadi eshikni. Men tanqid qilaman, nafratdan emas, shunchaki haqiqat jim qolishni bilmas. Bugun o'zingni top, yo'lingni tanla, vaqt qaytib kelmaydi, buni unutma. Yengiltak yashash oson, tuyular